kuzgi mavsumga tayyor bo'ladigan bek ko'chatimizni qaranglar. Lolaga o'xshab ochilib ketdi-yu, hammasi bittadan meva qilyapti ular. Oldin 2 yilda 3 yilda meva qilardi. Endi ularni meva qilar shekilli ular mana. Bittadan rak bosib qo'yasizlar bek ko'chatlarimizga. Onu qaranglar. Chaman gul ochildi. Meva qiladi bu mana. Ko'chat bo'lishdi o'rniga meva olib ketadi shekilli. Ko'chatlarimiz mana tayyor bo'lyapti. 2026-yil noyabr oyiga tayyor. Bek ko'chatlar. Chaman bo'lib ketibdi. Hamda mevasini ham o'shasa kerak bular. Traktorimizga chiroyli qilib chopyapmiz. Mehnatimizga bitta layk bosib qo'yasizlar. Bekini guliga ham bitta layk bosib qo'yinglar mana.